Assalomu alaykum. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni muborak bo'lsin. Vatan tinchligi va xalq osoyishtaligini o'z hayotidan ustun qo'ygan, sadoqat, jasorat va fidoyilikni o'ziga shior qilgan barcha himoyachilarni bugungi ulug' bayram bilan samimiy tabriklaymiz. Sizlarning mardligingiz va vatanparvarligingiz tufayli yurtimiz osmoni musaffo, kelajagimiz porloqdir. Har bir qadamda sharaf bilan xizmat qilganingiz, ona vatanga bo'lgan muhabbatingiz barchamiz uchun faxr va ibratdir. Sizga mustahkam sog'liq, oilaviy baxt, tinchlik va sharafli hayot tilaymiz. Vatan siz bilan kuchli, xalq siz bilan ishonchda. Bayramingiz muborak bo'lsin, Vatan posbonlari. Shu munosabat bilan sizlarga shoirona so'zlar yo'llayman. Onam deb, orim deb qasam yod qildim. Vatanim, borim deb qasam yod qildim. Hurligim, shonim deb qasam yod qildim. Yigitlik kamarin bog'ladim, ona, umrimni mardlikka shayladim, ona. Yana bir bor 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni barchamizga muborak bo'lsin.